Yo'q! Nima kesasan? Kesmaysan, haqqing yo'q! Qo'yib yuborganingni! Nima bog'lab qo'ydilar meni? Kesmaysan! Kesma! Eshityapsanmi? Kesmaysan! O'zim xohishim. Bo'lasanmi, yo'qmi? Doktor, bu ham o'tgan safar kasallar. Qo'lidagi zahar miyasigacha tarqalgan. Yo'q, aldab, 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 ishonma, iltimos. Ha, bunaqalar ko'payib ketdi. Jonga tegdi bu asr vabosi. Iltimos, qo'yib yuboring. Qo'lini tayyorlanglar. Nima tayyorlaysiz? Kesamiz. Nima? Yo'q, kesmaysizlar, iltimos, kesmanglar. Qo'yib yuboring, hayvon! Hayvon! Qo'yib yuboring! O'zingni bos. Qo'lingdagi balo miyangga qarab ketyapti. Buni tezroq to'xtatishimiz kerak. Skalpel. Qaram bo'lishdan oldin o'ylash kerak edi. Asabiylashmaydi, iltimos, to'g'ri. Hali yosh ekansan. Iltimos. Sog'lom hayot kechirish kerak edi.